Assalomu alaykum, qadrli, qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan qalbi quyoshli yurtdoshlarimiz, yana sizlar bilan men muxbir qiz va bugun aynan show biznesdagi eng so'nggi xabarlarni yetkazish uchun harakatdaman. Siz tayyor bo'lsangiz, bugungi xabarimizni boshlaymiz. Davron G'oyipov barchamizga ma'lum va sevimli qo'shiqchimiz. O'zlarining ajoyib taronalari bilan barchamizning ko'nglimizdan joy olganlar desam yanglishmagan bo'laman. 61 yoshlarida vafot etdilar. Afsuski, bu xabar keng ommaga taqdim etilganda ko'plab muxlislar anchagina qayg'uga tushishgani haqida ma'lum qilishdi. Va o'shining ashaddiy muxlislari bo'lmish juda ko'p yurtdoshlarimiz anchagina qayg'uga tushishdi. Bu haqda hattoki Telegram xabarlarda, ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rib, guvohi bo'lishingiz mumkin. Yaxshi insonlarni yodi doimiy qalbimizda qoladi. U insonlarni qancha eslasak ham shuncha kamdek. Bizning o'zbek san'atimizga o'z hissalarini qo'shgan Davron G'oyipovni ham unutish juda qiyin bo'ladi. Har soniyada o'kishining shogirdlari va izdoshlari yo'llarini davom ettirsinlar. Hayotliklari davomida ko'plab repertuarlarda bo'lgan qo'shiqlarni biz mazza qilib tinglar edik. Ayniqsa, kerak emas shahlo ko'zlaring deb nomlangan qo'shiqlarini men juda ham yaxshi ko'rar edim. Albatta, bilamizki, o'z davrining juda ham ulkan hissadori bo'lmish Davron G'oyipovni joylari jannatdan bo'lsin deb qolamiz va oilalarga hamdardligimizni bildiramiz. Hayotimiz davomida doim mana shunday holat, ya'ni o'lim haq hisoblanadi. Doimiy shu o'limni oldida hech qachon bosh egmasligimiz kerak va doimiy biz o'zimiz uchun yashaylik. Ota-onamizni borlarida qadrlaylik. Ularni sog' paytida ko'rib, hech bo'lmasa ikkita issiq non orqali ziyorat qilib qo'yaylik. Bu 5 kunlik dunyoda hammamiz mehmonmiz, azizlarimiz. Qalbimizga va dilimizga yaqin bo'lgan insonlarni borliklarida e'zozlaylik. Xayr-salomat bo'ling, muhabbat qoldi sizlar bilan.